Allah Taala bu dünyanı imtihan, sınav havlusu yaratdı. Şunda ekan, haq bilan batıl daima bir-birinə kurashib keladi. Alloh taolaning nazdida yagona qabul qilinadigan haq bo'lgan islom diniga islom dushmanlari tomonidan har xil qarshiliklar bo'lib kelgan va bo'lib kelmoqda. Xuddi shunday islom diniga mansub bo'lgan toifalarni orasida haq e'tiqodda bo'lgan ahli sunnaning e'tiqodiga ham har xil qarshiliklar bo'lib keladi. Ahli sunnaga qilingan shunday tuhmatlardan bittasi ularning e'tiqodi yahudlarning e'tiqodidan olingan deganga o'xshagan da'volarni aytishgan. Biz rad bermoqchi bo'lgan maqola sohibi ham mana shu mavzuni ko'tarib chiqqan. Keyingi naql. Usmon ibn Said Darimiy Bishr al-Mirisiyga yozgan kitobining 74-chi sahifasida shunday deydi. Darimiy rahimahullohni Bishr al-Mirisiyga yozgan raddiyasi bor. Shu kitobining 74-chi betida shunday deydi. Allohning kursisi osmonlar yerni qamrab olgan. Albatta Alloh bunga o'tiradi va kursisidan 4 miqdor barmoq miqdorisi ham ortib qolmaydi. Kursiga Allohning og'irlik qilganligidan kursiydan yangi egarning g'ichirlashidek g'ichirlagan ovoz chiqadi. Dorimining so'zi shitta to'xtaydi. Endi maqola sohibi ta'liq qilib yozyaptiki, bu kufr so'zni Imom Dorimiy payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga nisbat berib gapirdi. Uning bu kitobiga vahobiy salafiylar suyanadilar debdi. Qarang, shunday dedi deb turib, kim aytdi deyapti? Dorimiy aytdi deyapti. Dorimiy shu so'zni aytdi deb turib, ortidan bu kufr so'z deyapti. Endi Imom Dorimiyni o'zi aytganmi? Yoki bo'lmasa hadis rivoyat qilyaptimi? Hozir endi kitobiga murojaat qilamiz. Qarang, Imom Dorimiy o'zini shu kitobini 1-chi mujallad 425-chi betda aytadiki, "Haddathana Abdulloh ibn Raja abnau Isroil an Abi Ishaq an Abdulloh ibn Khalifa taqol, atat imra'atun ila an-nabiy sallallohu alayhi va sallam faqalat." Bir ayol Rasululloh sallallohu alayhi va sallam huzuriga kelib aytdilarki, "Ud'u Alloh an yudkhilani al-janna." Allohga duo qiling, meni jannatga kirgizsin dedi. Fa'azzama ar-Rabb faqal. Nabi sallallohu alayhi va sallam Allohni ulug'lab aytdiki, "Inna kursiyahu wasi'a as-samawati wal ard." Ana shetdan boshlab Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytgan so'zni mana hadis rivoyat qildi ham demayapti-da, qarang. Maqola sohibi Dorimiy aytdi deb mana shetdan boshlab buyog'ini aytib ketyapti. Dorimiyning so'zi emas, Dorimiy yuqoridan kim rivoyat qilganligini, haddasana Abdulloh ibn Raja deb turib, roviylarni hammasini olib kelib, bir ayol kelib Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga savol berdi deb kelyapti. Shuni bular o'rtasidan shunday qirqib turib Dorimiy aytdi deyapti. Hadisda kelgan so'zni Dorimiy aytdi deb turib, orqasidan bu kufr so'z deyapti. Uning bu kitobiga salafiylar suyanadilar deb. Dorimiy rahimahulloh, biz Imom Buxoriyning darslari haqida o'tgan darsimizda aytib o'tdik. Imom Buxoriy bilan agarki yoshi kichkina bo'lsa ham Imom Buxoriydan bir qancha ustozlardan dars olgan. Ya'ni ustozlari Imom Buxoriyning ustozlari bilan bir bu kishini. 280 nechinchi yil o'tgan, ya'ni 300-chi yildan oldin o'tgan olimlardan. Shu Imom Buxoriyning ustozlaridan birga dars olgan olim. Kim shu Dorimiy rahimahullohni shu Kavsariyga kelguncha kim buni mujassima deb atadi? Biron bir hali olim shu paytgacha masalan kitobi kelyapti, bu kishini mujassim, hatto Kavsariyni qo'pol so'zlari bor, bu mujassimlarning imomi degan, shunga o'xshagan so'zlarni aytgan. To'p Kavsariydan oldin shuncha ummat bilmaganmi bu kishini, masalan ogohlantirib kelmaydimi? Ash'ariylarni o'zidan Subkiyni Tabaqotil Shafi'iyya degan kitobiga murojaat qilsin. Shofiy ash'ariylar yoki Maturidiylar Dorimiy haqida nima qanday maqtov so'zlarni aytgan? Biron bir til tekkizib bu mujassima degan demagan, hatto bo'lmasa Subkiy rahimahullohning o'zi ahli sunna ulamolariga qattiq turadi. Shuni o'zi ham bu kishi haqida bir yomon gap aytmagan. Ya'ni kepki buni mushabbihaligini Kavsariy undan keyingilar topdimi deymiz. Demoqchi bo'lganim, qarang, hadis zaif bo'lishi mumkin. U boshqa masala. Zaifmi yo'qmi, nima uchun endi zaif bo'lsa unda keltiradi degan masalaga inshaalloh javob beramiz. Lekin demoqchi bo'lganim, bu hadis xullas, lekin buni olib kelib turib, mana Dorimiy aytdi deyishlik bu tuhmat bu. Bu xiyonat bu, omonatsizlik bu. Xo'p, agar bu so'z kufr bo'ladigan bo'lsa, Dorimiyni o'zi aytdimi bu hadisni? Faqat Dorimiydan boshqa joyda yo'qmi shu hadis? Tabariy rahimahulloh o'zini tafsirida shu hadisni keltirgan. Tabariy rahimahulloh tafsirini 4-chi mujallad 539-chi betida aytadiki, ولكل قول من هذه الاقوال وجه ومذهب. Shu oyatni tafsiri haqida kelgan so'zlarni zikr qilib, shu so'zlarning hammasini o'ziga yarasha dalili bor degandek qilib, keyin nima deydi? غير ان الذي هو اولى بتاويل الايه. Qarang, oyatni tafsir qilishligimiz avloroq bo'lgan tafsir dedi. Eng avloroq bo'lgan, yaqinroq bo'lgan tafsir deyitdagin hadisda asarda kelgan tafsir deb turib, mana shu asarni zikr qiladi. Mana shu asarni zikr qiladi. Aytadiki,
حدثني به عبد الله بن أبي زياد القطواني قال حدثنا عبيد الله بن موسى قال أخبرنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن عبد الله بن خليفة قال أتت امرأة النبي صلى الله عليه وسلم دكتور بر أيال النبي صلى الله عليه وسلم أضيء كلب فقالت أدعو الله أن يدخلني الجنة دب يقارد هذه حديث ذكر خلاص. طيب ما إلى حديث زايف بوسن ديلك أبو هذا حقة زايف بوسن زايف دجان لرامبر زايف بوسن يعني لكن لما جابولار كفر دي أبتبو سوزن agar haqiqatda kufr bo'lsa Alloh taologa masalan bu narsani nisbat berishlik kufr bo'ladigan bo'lsa shu Tabariyda katta olimlar shunday kufr so'zini olib kelib turib oyatni tafsirlayotganda eng yaqinroq tafsir mana shu hadis haqida kelgan tafsir deb aytgan bo'larmidi? Yo'q albatta. Biz aniq bilamiz siz bilan bizdan ko'ra bu salaf ulamolari Allohni bizdan ko'ra ulug'laydigan bo'lgan. Agar shu narsalarni zikr qilish Alloh taologa nisbat berish bir kufr so'z bo'lganda, nomaqbul so'z bo'lganda bular buni keltirmagan bo'lardi. Hech bo'lmaganda keltirib turib kufr ekanligini bayon qilib qo'yish kerak edi. Olmanglar buni, bu kufr degan narsani tanbeh berish kerak edi. Demak, siz bitta Dorimiyni emas, Ibn Taymiyani emas, kimni ham, Tabariyni ham bo'lmasa, kufr so'zini zikr qildi, Yahud aqidasida ekan deb turib Tabariyni olmang bo'lmasa, ya'ni Imomul Mufassirin deb tanilgan, butun mufassirlarning imomi deb tanilgan Tabariy rahimahullohni kitobida kelib turibdi bu. Xo'p, endi keyingi naqlga o'tamiz. Keyingi naqlda aytibdiki, mana shu kitobning 71-betida Imom Dorimiy Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga nisbat berib shunday deb yubordi, deyapti. Qarang, nisbat berib shunday deb yubordi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Men jannatning eshigi oldiga kelaman, menga jannat ochiladi, bas Robbimni ko'raman va Alloh esa kursisi ustida bo'ladi. Goho o'z zoti bilan arshi ustida bo'lsa, gohida o'z zoti bilan kursisi ustida bo'ladi." degan narsani zikr qildi. Xo'p, avvalan bor bu hadis Dorimiy rahmatulloh shu hadisni rivoyat qilgan kitobida, lekin mendagi nusxada oxiridagi izofa yo'q, ya'ni goho o'z zoti bilan arshi ustida bo'lsa gohida o'z zoti bilan kursi ustida bo'ladi degan ziyoda yo'q meni nusxamda, lekin tahqiq qilgan kishi shu kitobni qo'l yozmadan olib tahqiq qilib chiqqan kishi hoshiyada ba'zi nusxalarda shu ibora kelgan degan, shu ibora kelgan deydi. Nima bo'lgan taqdirda ham madomiki Dorimiyni o'zidan kelgan nusxalarni ba'zida bor, ba'zida yo'q ekan, bu oxiridagi ziyodani biz nima qila olmaymiz? Aniq aytgan yo aytmagan deya olmaymiz. Xosatan bu hadis boshqa hozir keltiramiz inshaalloh, boshqa kitoblarda kelgan, u ziyoda kelmagan. Oxiridagi ziyoda kelmagan. Goho o'z zoti bilan arsh ustida bo'lsa, gohida o'z zoti bilan kursi ustida bo'ladi degan joyi kelmagan. Ba'zi nusxalarda kelgan, ba'zi nusxalarda kelmagan Dorimiyni kitobida, ammo hadislarda kelmagan. Xo'p. Endi e'tibor beraylik. Bu kishi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga nisbat berib shunday deb yubordi, deyapti. Ya'ni to'qidi degani. Hadis to'qidi degani, boshqa narsa emas. Chunki yuqorida arabchasini keltirgan paytda ham yaftari ad-darimi ala rasulilloh deyapti. Iftiro, ya'ni Dorimiy Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga tuhmat qilib, mavzu hadisni to'qib, mana shu so'zni aytdi demoqchi. Boshqa narsa emas. O'zbekchasida sal uni yumshoqroq qilib turib, shunday deb aytibordi, deyapti, lekin to'qidi degani. Xo'p, biz endi aytamizki, bu mavzu hadis bo'lsa, to'qigan bo'lsa Imom Dorimiy, ya'ni o'sha yahudlarni e'tiqodiga to'g'ri kelganligi uchun to'qigan bo'lsa deylik, unda shu hadisni rivoyat qilgan boshqa olimlarga nima deymiz? Xuddi shu so'zni aytolasizmi deymiz? Xuddi Dorimiyga aytgan so'zni shu hozir shu hadisni kimlar rivoyat qilganligini hozir men aytaman, shular haqida ham shu so'zni aytolasizmi? Xo'p, qarang, bu hadisni kimlar rivoyat qilgan? Imom Ahmad o'z musnadda rivoyat qilgan. Maqola sohibi shu maqolalarning birida biz mana to'rtta imomga ergashamiz degan, salaflarga ergashamiz degan. Ergasiz, mana Imom Ahmad nima deyapti? Mayli siz zaif deb bilsangiz, olmasangiz olmang, lekin nima demang? To'qidi demang. Yahudlar bilan aqidasi bir ekan degan tuhmatni qo'ymang. Da'voni juda katta da'vo qilib yuborishadi. To'rtta imomga ergashamiz, saraflarga ergashamiz. Qani saraflarga ergashani tuhmat qilib o'tiribdi. Istivoni mutlaqo nima ta'sir qilmadi deb. Saraflarga tuhmat qilib. Xo'p, Imom Ahmad o'zini musnadda keltiradi. Haddasana Affan حدثنا حماد بن سلمة عن علي بن زيد عن أبي نضرة قال خطبنا ابن عباس على منبر البصرة فقال ابن عباس رضي الله عنهما بصرة دا منبر دا تروب خطبة قلد أي تلاركي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم دب تروب شو حديث نذكر قلب حديث ندوام دا فآتي باب الجنة فآخذ بحلقة الباب فأقرع الباب فيقال من أنت فأقول أنا محمد فيفتح لي كريك بسك كريك يلي فآتي ربي عز وجل على كرسيه أو سريره شك حماد فأخر له ساجدا. Demak, shu gani bular keltirgan yeri mana shu hadisni o'zini Imom Ahmad musnadlarida zikr qilyapti. Demak, Imom Ahmad ham to'qib yuborganmi bu hadisni? Agar Dorimiy to'qigan bo'lsa,
Hasaten Darimi'den aldın ötken. İmam Ahmed Darimi'den aldın ötken. Bunda tohgen bu sefer İmam Darimi'den aldın ki İmam Ahmed tohgen deyin. Şu ki İmam Ahmed'den Darimi'ye agende beytin mesela deyin de. Hop. Hasaten İmam Ahmed'in musnedini tahkik gen şu Ayb-ül Arnavut ve şunu şerikleri şu hadisini astıge Hasanun li gayrihi deyken. Hadis Hasan li gayrihi deyipti. Yani zayıf deyipken yok hadisini Hasan deyipti. Hasanun li gayrihi yani hüccetke yereydiğen hadis deyip hüküm kılışı yaptı. İmam Bayhaqi özünü Delailun Nubuva kitabında zikir kıyan. İmam Bayhaqi Eş'arilerden uniyam Yahudilerin etkadı bugün de ismi bu hadisi getirip Yahudilerin etkadı ihtiyat böyle de okuyken yok. Tokuma hadis ihtiyat böyle de okuyken yok. Belki nevakı okuyken yaptı. Şu kogan hadislerin zikir kıyandık. Zikir okuyken yaptı. İmam Bayhaqi özünü kitabında. Delailun Nubuva kitabını 5. mücellat 482. bitide Kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem deyip durup Hullas hadisin devamında Feyuftahu li فأنتهي إلى ربي وهو على كرسيه. إند كينج نقل قوتامس. خد شو كتابنين 73 بيتدا دارمي زعيف رواية لجن زعيف رواية لجن بلب ترب حبش تاجي عيال الله كرسيه قوترجان كندا دجن جابدا رسول الله صلى الله عليه وسلم ديد الله أرشدان كرسيه قت شهد دب رواية خلد ديت. سبحان الله. إمام دارمي زعيف لجن بلب ترب ذكر خجامش. قلبي يكرب شخبت ما إمام دارمينه. Zayıflığını bilip durup zikir kıladıyken. Hud kalbi yakırıp çıkıp yapırken de. Hop. Darimi rahmetullah şu hadisini rivayet kıyken. Aslı da bitti ikide nakıl kıyken. Çünkü makale sahibi. Aslı da bu makalanı biz ettik. Asıl makale Arap dilinden alınken. Arap dilinden alınken. Makale sahibi özü yazmayken. Şunu tercüme kıyken dedik. Şu Arap dilinde apkıyken nakılda ikide nakıl kıyken. Darimi rahmetullah. Ayet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytdi deb habata rabbu an arshihi ila kursiyihi. Alloh taolo arshidan kursisiga tushdi degan alohida. Keyin ayol aytdi degani bu ikkinchisi Alloh kursisiga o'tirgan kunda degan gapi bu ayolning gapi. Ammo tarjimada teskari qilib qo'yibdi. Birinchi ayolni nimasini keltirib, keyin avvalgi hadisni kirgan. Xullas, birinchi hadis habata rabbu an arshihi ila kursiyihi. Alloh taolo arshidan kursisiga tushdi degan Darimiy rahimahullohning kitobida keltirgan hadisi. Xo'p, bu hadisni İmam Darimi Anas ibn Malik'ten özünü senedi bilen rivayet kılıp aytadı ki قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أتاني جبريل فقال إن ربك اتخذ في الجنة واديا أفيح من مسك أبيض فإذا كان يوم الجمعة من أيام الآخرة آخرتة جمعة كنو دادب كلادي هبت الرب من عرشه إلى كرسيه الله تعالى عرشدن كرسيه تشهده ديگن شو حديث رواية قلادي دوام بار حديث خب بو حديث اند شو معنى شو نقل قلنگن باقى الله تعالى عرشدن كرسيه تشهده degan yeri bo'lganligi uchun yahudlarning e'tiqodi bo'lsa, unda qolgan shu hadisni zikr qilgan keltirgan olimlarga ham shu so'zni ayta olasizlarmi deymiz. Imom Tabariy uni valadayna mazid degan oyatni tafsirida shu hadisni keltirgan. Shu hadisni keltirgan. Haddasana Ali ibn Husayn deb boshlaydi-dagin, keyin an Anas ibn Malik deb turib hadisni zikr qiladi. Qala Rasululloh sallallohu alayhi vasallam atani Jibril, keyin hadisni davomida fa idza kana yawmul jum'ati نزل من عليين على كرسيه جمعة كنا الله تعالى عليين دان öz kürsisiga tushadi deb keladi boshqa charoq lafz bilan buni rivoyat qilgan olimlardan bittasi Bazzar imom Bazzar rahimahulloh o'zining musnadida al-Bahru az-Zakhar degan musnad kitobida 14-chi mujallad 68-chi betida xuddi shu hadisni rivoyat qilib turib fa idza kana yawmul jum'ati nazala tabaraka va taala min عليين على كرسيه dedi rivoyat qilgan olimlardan yana biri Tabaroniy معجم الأوسط كتابنا 2 مجلد 314 بيتدا وذلك أن ربك اتخذ في الجنة واديا أفيح من مسك أبيض فإذا كان يوم الجمعة نزل من عليين فجلس على كرسيه لم أحسبوا قانم شو قالوا لنا همس شروعات لنا رواية كليبت ورأنت يتخطب يهود لنا إتخاذ ديب كان يو أجار إمام دارمين يهود لنا إتخاذ تبو قان أهل سنة قالوا لنا شو لنا عبلسا وندما شو لنا همسنا عبلسا برقا شو ندو لنا سلاف كم لقوز دامزو أشخ بقالاد ularni hammasi yahudlarning e'tiqodida bir bo'lgan deb chiqarib yuboradigan bo'lsa, shu jahmiyalar bilan mu'tazilar qoladi, ularga salaf bo'lib kim qoladi boshqa. Xo'p, ammo keyingi naql esa ayol kishining aytgan so'zi. Shundaymi? Ya'ni qolat imro'atun yawma yajlisu al-maliku ala al-kursi. Ya'ni ayol aytdiki, Alloh kursisiga o'tirgan kunida degan gap. Xo'p, bu ham hadis. Bu ham hadis. Darimi rahimahulloh buni o'z sanati bilan zikr qilib aytadiki, haddathatni Asma bint Umays. Menga Asma bint Umays rivoyat qilib aytib berdi deydi. Anna Ja'far radhiyallohu anhu. Ja'far radhiyallohu anhu ja'aha
اذ هم بالحبشه وهو يبكي. جعفر رضي الله عنه اسماء بنت عميس رضي الله عنها ان aldiga yig'lagan holda keldi. فقالت ما شأنك؟ لماذا يغلياسز دب سراد؟ قال رأيت فتى مترفا من الحبشة شابا جسيما مر على امرأة فطرح دقيقا كان معها فنسفته الريح ليت. يعني بقوة بريجت نكردم كليش كان بقوة بريجت نكردم بر عيالنا شو باشكر وايت لردك لاده باشنا شتا شو بر أم أبكيت كان سواتنا بيت أورب شرب قلت أتاجن شمال أشر ورده أن أن أننا شند عيال أيتدي كي فقالت عيال ما بوكش عيال أيتدي دب كي جاي منا شيردا فقال صاحب عيال أيتدي كي جاي شيردا أجا شند أنا ما ديد أكلك إلى يوم يجلس الملك على الكرسي فيأخذ للمظلوم من الظالم ديت سنة كم جت أبشر من ديد بادشاه يعني ملك وجان ذات كرسي سج أطرب ظالم دان مظلوم جه حقنا أبي رديان ذات كسين تبشردم دب أيت ديجان سوزنه shu voqeaga guvoh bo'lib ta'sirlanib yig'lab kelib Asmo bint Umaysga aytayotgan qissasini keltiradi. Demoqchi bo'lganim, shu yerda ayol kishi nimani aytyapti deydi? Alloh taoloni malik bo'lgan zot kursisiga o'tirgan kunda degan narsani isbot qilyapti. Shuni mana salafiylar demoqchi, ya'ni ahli sunnaning olimlariga doimiy aytib turib, shuni kitoblarda keltiryapti deb zikr qilyapti. Xo'p, bu hadis inshaalloh maqolani oxirroqda ham keladi. Kimlar rivoyat qilganligini inshaalloh aytib o'tamiz. Ya'ni bitta dorimiyni o'zi emas, bir qancha olimlar buni rivoyat qilgan. Ibn Taymiyani birinchi keltirgan naqlimizda Ja'far radhiyallohu anhu degan qissa ham mana shu qissa. Ja'far radhiyallohu anhu Umar radhiyallohu anhu kelgan asarlar dedi-yu, mana shu asarni ko'zda tutgan. Demak, u Ibn Taymiya ham shu asarlarga suyangan. Alloh subhanahu taoloni va Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni sahobalarini, tobiinlarini, aqvo tobiinlarini maqtashligi ularning e'tiqodi haqligida shubha yo'q. Alloh taolo ularni maqtadi, e'tiqodi botil bo'lganda maqtamagan bo'lardi. Shunday ekan, sizlar haq deb da'vo qilayotgan Maturidiylik e'tiqodini sahobalar e'tiqodi bilan solishtirib ko'raylik. Tobiinlar e'tiqodi bilan solishtirib ko'raylik. Atvo tobiinlar e'tiqodi bilan solishtirib ko'raylik. Agar ikkalasi bir chiqsa, nur ustigan nur. Agar xilof chiqadigan bo'lsa, unda biz sahobalarning e'tiqodini tashab turib, uni e'tiqodiga o'tib ketamizmi?